Xalqan ketmadingmi? Rahmat. Yo'q. Janob tergovchi. Bilaman. Boshingiz qotgan. Shuning uchun biroz yordam beray dedim-da. Sakkizta qotillik. Birorta ham ilmoq. Faqatgina mana bu to'g'rog'ichdan boshqa. Tan olish kerak. Qotil nihoyatda ehtiyotkorlik bilan ish qilgan. Aqli balo odam ekan, a? To'g'ri aytasiz. Janob inspektor. Sizni farazlaringizga yana ham aniqlik kiritsak. U uzoqni yaxshi ko'ra olmaydi-ku. Chapaqay inson. Kamina uni qayerdan izlash kerakligini biladi. Qayerdan? Shu yerdan. Janob tergovchi. Aytdim, ko'pam bosh qotiraveraman-ku. Va nihoyat 9-chi ish ham